Kimdir kuchini taklif qiladi, kimdir ishonchni, yana kimdir tezlikni. Ammo biz sizga hammasini birgalikda taklif qilamiz. Yangi Haval Jolion bu shunchaki avtomashina emas. Bu texnologiya, qulaylik va ishonchning uyg'unligi. Har bir chizig'i, har bir yorug'i zamonaviy dizaynning ifodasi. 1,5 litrli turbo dvigatel, kuch va iqtisodning mukammal balansi. Intellektual boshqaruv tizimlari esa har bir yo'lda sizning ishonchli hamrohingiz. Salondagi kenglik va lyuks darajadagi qulaylik har bir safaringizni yangi tajribaga aylantiradi. Haval Jolion bilan yo'l sizni qo'rqitmaydi, chunki siz uni boshqarasiz, u esa sizga itoat qiladi. Yangi avlod uchun yaratilgan, kelajakka ishonch bilan qadam qo'yganlar uchun tanlov. Keling, Jizzax Haval avtosalonida ko'ring, his qiling va sinab ko'ring.